eritmalar oltmish birinchi test o'zbekcha to'plamda qirq oltinchi test ruscha to'plamda bari gidroksid eritmasiga vodorod bromid yuttirildi bunda ionlarning konsentratsiyalari vodorod ioni nol butun nol besh mol taqsim litr va brom ioni nol butun nol yetti mol taqsim litr bo'lsa eritmadagi tuzning titrini hisoblang titr eritmada erigan moddaning og'irligining eritma hajmiga nisbati birinchi bo'lib reaksiyani yozib olamiz demak bari, bari gidroksidi bariy gidroksidi bari va vodorod bromid o'rtasida boradigan reaksiya ikki molekula vodorod bromid reaksiyaga kirishib bari bromid va ikki molekula suvni hosil qiladigan reaksiya agar eritmada vodorod ionlari ham bo'ladigan bo'lsa vodorod bromid ortiqcha miqdorda bo'lgan va vodorod bromid dissotsiyalanganda vodorod ioni va bromid ioniga ajraladi a eritmadagi tuz bari bromit ham agar bari bromit dissotsiyalansa bari ikki plyus ioniga va ikki molekula brom minus ioniga dissotsialanadi demak bizga aytyapti vodorod nol butun nol besh bor deb mana bu vodorod nol butun nol besh bo'lsa bu yerdagi brom ham nol butun nol besh bo'lgan chunki bir molidan bir mol hosil bo'lyapti bu yerda vodorod bromid ham nol butun nol besh ortiqcha bo'lgan bir molidan hosil bo'ladi endi nol butun nol besh nol butun nol yetti umumiy brom bor ayiraman nol butun nol besh bu vodorod bromiddan hosil bo'ladigan bromni nol butun nol ikki qoladi endi ikki molekula brom hosil bo'ladi bir mol bari bromiddan nol bar butun nol ikki brom demak hosil bo'ladi nol bar butun nol bir bariy bromiddan bu yerda hosil bo'lgan bari bromid nol butun nol bir bo'lsa bari gidroksisdan dastlab nol butun nol bir bo'lgan bizga u bariy gidroksid muhim emas bizga aytyaptiki eritmada erigan tuzning titrini hisoblang ya'ni konsentratsiyasi nol butun nol nol butun nol bir mol taqsim litr bariy bromidni massasi demak bariyni massasi bir yuz o'ttiz yetti bron bo'lsa ikkita bron bir yuz oltmish bo'ladi saksondanbuni hisoblaydigan bo'lsak ikki yuz to'qson yetti kelib chiqadi ikki yuz to'qson yetti demak mol ko'paytiramiz moli nol butun nol bir ikkiyu to'qson yetti gramm kelib chiqadi ikkiyu to'qson yetti gramm bariy bromid demak ming litr eritmada bo'ladi ming millilitr eritmada bo'ladi demak buni ming millilitrga bo'ladigan bo'lsak titri kelib chiqadi demak gramm taqsim milligramm taqsim santimetr kubda so'rayapti ekan buni gramm taqsim santimetr kubda emas santimetr kub bu millilitr degan. demak 297 gram modda ikki ming ikki yuz mingga ko'paytiradigan bo'lsam 2970 ming bo'ladi demak buni hozir 2970 ming milligram qilib yozib olaman 2970 ming modda 1000 ml eritmada bo'ladi demak titrini hisoblaydigan bo'lsam ikkiyu to'qson yetti milligramm taqsim millilitr yoki sm3 ikkalasi bir biriga teng demak javob bo'ladi ikkiyu to'qson yetti b varianti